Assalomu alaykum, to'g'ridagi barliq roman anglag'uvchi do'stlar. Biz Angliya yozuvchisi George Orwell yozgan 1984 degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Winstonning Charrington apandining uyini ijaraga olgan yerlarini o'qib o'tgan edik. Endi davomini o'qiymiz. "Attirmi bor?" deb so'radi Winston. "Ha, suyimligim, endi nima ish qilmoqchi ekanligimni bilamsiz. Men chuqum bir amallarni qilib, haqiqiy ayolcha uzun ko'ylak kiyman. Bu formalarga hö bo'lib ketdim. Men suzuk ipak paypoq va egiz pashliq oyoq kiyman. Bu uyning ichida mening partiya a'zosi emas, balki bir ayol bo'lg'um bor." Ular karvatda yetishqincha birdamla uyquga ketdi. Winston uyg'onganda soat aldaburun 9ga yaqinlashib qolgan edi. U qimirlamadi, chunki Julia beshini uning biligiga qo'yib uxlayotgan edi. Julianing grim bo'yoqlarining hammasi degudek Winston beshini qo'yib yotgan yostiqqa yo'qib qolgan edi. Ammo yuziga suvalgan mayning sus izi uning ma'ng'iz so'ngaklarining go'zalligini alayda gavlandirib turardi. Petiyotgan quyoshning oltin nuri karvatning oyoq tarafini va tam o'choqni yo'ritib turardi. O'choqda boya quyib qo'ygan suv qaynab ketgan edi. Pastdagi ayolmi naqshisini to'xtatgan. Faqat ko'chadan bolalarning tovlashgan ovozlari anglatdi. Winston izi yo'q qilingan ashu o'tmishdimi kishilarning mushundaq normal turmushi bo'lg'imiti deganlarni o'ylab qoldi. Yo'q, chuqum undaq emas. Nada bu bundaq turmush normal turmush hisoblansin? Julia uyg'ondi. U ko'zlarini uvlab, jaynaklariga tayanib turib, qaynayotgan chaynakka qaradi. "Suni yerimi qilmabdi. Men endi turib qahva tayyorlay. Bizning yana 1 soat vaqtimiz bor ekan. Sizlarning binoning to'ki qanchada o'chirildi?" 23:30da. Bizning yotoqda 23da. Ammo siz boldiroq o'rningizdan turmusingiz bo'lmaydi. Chunki "Uy, meynat nejis, yo'qol!" U egilibla pastdagi oyog'ini ilib, uni bir burchakka atdi. Uning o'g'il bolalarnikidek bu chabdas harakati nafrat faoliyatida Goldsteinga lug'atni atqiniga o'xshab ketdi. "Nima ekan u?" deb so'radi Winston hayronlik bilan. "Choshqon! Uning tomdagi taxtayning orqasidan tumshug'ini chiqarayotganligini ko'rib qoldim. U yerda bir tushuk bor ekan. Ishqilib uni obdalla bir qo'rqitib qo'ydim." "Choshqon? Mushu uyda?" dedi Winston alaqsat bo'lib. "Hamma yerda bor u bir nimalar", dedi Julia hech ish bo'lmagandek yotqash. "U nimalar bizning yotoqning oshxonasida bor. Londonning nurg'un yerlarida mig'ildishib yuriydi. Ularning bolalarga hujum qildig'ini bilamsiz. Ba'zi ko'chalarda ayollar bovoqlarini birer 2 minutmi qo'yib qo'yolmaydi. Yo'g'on, beg'irrang bir xillar bor. Shular shundoq qiladi. Tixmi odamning ko'nglini ilashtirg'ini bu narsalar." "Bo'ldi, endi davomlashtirma", dedi Winston ko'zlarini ching yumib olib. "Nim bo'ldi? Tatirib ketdingiz-ku. Nima ish bo'ldi? Chashqonlar ko'nglingizni beorom qilyaptamdi?" "Men dunyoda hammadan bek qo'rqadigan narsa chashqon." Winston ko'zini darhol ochmadi. U go'yo bir necha minut bir qabohatlik tushning ichiga kirib qolgandek bo'lib qoldi. U butun hayotida bu tushdan qutulolmagan edi. Davomliq degudek o'xshash bir tush edi. U qopqorong'uda bir tomning oldida turardi. Tomning yana bir tarafida bo'lsa, qarashqimi peting'ilib bo'lmaydigan bir narsalar bor edi. U tushida o'zini o'zi aldaydiganligini cho'nqur his qiladi. Chunki u amaliyotda tomning keyindagi narsalarning nimaligini biladi. U ozroq kuchsila xuddi mingsidan bir narsani tortib chiqargandek u narsani ko'z oldiga akilalaydi. Ammo u doim u narsaning nimagini ko'rmayla uyg'onib ketadi. Ish qilib, u boya Julia oyog'ini otgan narsa bilan munosabatlik bir nima edi. "Kechiring, hech qisi yo'q.
Мен faqat chashqonlarga o'sh, dedi Winston. Әнсірмәң, o nimalar әмді bu yerda yo'qoladi. Biz minishdan ilgari o tushni him etib etiman. Kelar qitim kelganimizda men ozroq simot olg'ash kelib, to'liq himlab etiman. Bu qo'rqinish birdamdila asosan unutildi. Winston sal o'zini nomus qilib qoldi. U karvatning beshiga kaynini qilib o'ltirdi. Julia karvatdan tushib, formasini kiyib, qahva damlashga tutindi. Tavidan ko'tarilgan hid shunda xushbaroq ediki, ular buningdan hayajonlanib ketdi va eshik derazani him etivatdi. Chunki puroq sirtqa chiqib ketib qolsa bo'lmaydi. Qahvaning puruqidanmi bakrak odamni hayajonga soldig'ini, uningga shakarni solgandan keyin qahva yuzida paydo bo'ladigan siziqchilar edi. Winston necha yillardan buyon faqat shakar javhirlar ishiltib, shakarni butunlay unutib ketgan edi. Julia bir qo'lini yanchuqiga silib, bir qo'lida murabbo surtilgan bolkani tutib, birdam kitob ishkoviga sinchilab qarab ketadi. Birdam qatlama ustalni qanday qilib o'ngshig'ilib bo'lar deb sinchilab kuzatib ketadi. Birdam o'zini hiliqi yo'lanchuklik o'rindiqqa tashlab, uni lapangshitib yetib boqadi. Yana tomdagi soatga qiziqish bilan qarab turib ketadi. U yiliqi aynak qog'oz bosqini karvatning beshiga akilib, yo'riqda bak inchikilab qarab ketdi. Uning yumshoq, yomg'ir suyidek siliq qiyofati Juliani mahliya qilib olgan edi. Bu nimadir sizningcha? Bu hech nima emas. Ya'ni men demoqchi, buni texi hech kim ishlatib boqmagan. Shunlashqa amroq men buningga. Bu ular o'zgartiyotgan tarixning unutilib qolgan bir parchasi. Agar kishilar bilalisa, bu 100 yillar burunqi dunyoning iznasi. Avu tamdiki rasmchi, dedi Julia tamni ishorat qilib turib. Umu 100 yillar burunqi rasmmi? Oningdimi burun? Shundaq deyalayman. Balkim 200 yil burunqi bo'lishi mumkin. Hozir hech nimaning yishini belgili bo'lmaydi. Julia uni ko'rgili uning qishiq bordi. Mana mush yer, boya chashqonlar tumshuqin chiqargan, dedi Julia rasmning ostidagi taxtaga tepib turib. Hey, bu qayer? Men uni bir yer ko'rgandekli qilaman-ku. U bir cherkov. Hech bo'lmasa, burun ismi Sinit Kiliminit Dinis idi. Charlton apandi o'gitib qo'ygan heliqi naqsha Winstonning esiga keldi va xuddi seg'inganda qingshib qo'ydi. Apelsin va limonlar, Sinit Kiliminit cherkovi shundoq jaranglar. Uni hayron qoldirg'uni Julia uning davomini tushirdi. Sen manga 3 farsın qarzdor, Sinit Martin shundoq jaranglar. Qachon bersan qarzimni deb, Kona beyli shundoq jaranglar. Davomini unutib qoptiman, ammo eng oxirgisi esimda. Sham kelidu karvatqa nurlar chashqili, palta kelar beshingga kesib chapqili. Bu xuddi o'ttirdan ikkiga ayirib etilgan maxfiy parolga o'xshab qolgan edi. Kona beylining kaynidan cho'qim yana bir misra bor edi. Balkim navoda Charlton apandiga eslatsa, uning esiga kelib qolishi mumkin edi. Kim o'rgatgan buni sizga? Cho'ng dadam. Men kichik vaqtlarimda buni davomli aytib beradi. Men 8 yosh chaqlarimda u parga aylanib ketgan edi. Ishqilib yo'qib ketgan. Men limon degan nimadu deb qolgan edim. Men apelsini ko'rgan. U ikkilisi postleri qilin, seriq ranglik meva ekan. Men limonni asliyalayman. 50-yillarda u to'la edi. U shunchalik chuchumal ediki, purab qo'ysimu tishlari qamab qoladi, dedi Winston. Kesib deyalaymanki, rasmning keyida chuqum qurut hasharotlar uvilab ketdik. Men birər kuni uni ilib bir tazlab qo'yay. Əmdi mangdigan chaq bo'ldi-ku deyman. Men avval yuzimdiki mavi nimalarni yuvib etay. Hey, nimandaq zerikishlik. Winston qopmay birdam yatdi. Uy qorong'ulashishga boshladi. U yo'riq tarafga o'rildi. U ayna qog'oz bosqiga tikilib yetib ketdi.
Odamni o'ziga bundoq jalb qilib olgan bu narsa hargizmi uning ichidagi marjon tosh bo'lmasdan aynakning ichi edi. U shuncha qilin edi-yu, yanada xuddi havodek shundoq suzuk ko'rinadi. Aynakning sirt yuzi xuddi osmondek, o'zining ichidagi kichkina dunyosini qoplab turadi. U o'zini uning ichiga kirib ketgandek his qildi. Rost, u kirib ketgan edi. Uning bilan mavu karvat, qatlam ustal, tomdiki soat, avu o'yma rasm, hatto mushu qog'oz bosquning o'zimi agishib kirib ketgan edi. Qog'oz bosqu uning uyi, uning ichidagi marjon tosh bo'lsa, Juliyaning va o'zining hayoti edi. U xuddi bu kristalning ichida mangulikka qitib ketgandek qiladi. Soyim yo'qab ketdi. Bir kuni attigan u ishqa kelmadi. Bir necha hamoqat uning kelmaganligi haqida bir nimalarni biljirlashib ketdi. Ertasidan boshlab hech kim uning gapini qilmadi. 3-kuni Winston arxiv boshqarmasining oldi zaldagi uqtirish doskasiga qarag'ili bordi. U yerda shaxmat komitetidagilarning ismi bor tizimlik bo'lib, uningda odatda Soyimning ismi bo'ladi. Bugun tizimlikda yo o'chirilgan, yo sizib etilgan hech qanday alomat yo'q. Tizimlik avvalqiga o'xshashla chaplangan. Faqat birla odamning ismi yo'q turadi. Mushi yetarlik edi. Soyim g'oyib bo'lgan edi. Undaq bir odam mavjud bo'lib boqmagan edi. Havo bakli isib ketdi. Ministerlikning panjara derizisiz bu sirliq o'rdisida havo tangshug'ichlik uylarning havosila normal temperaturada edi. Ammo sirtdagi tosh yotqizilgan piyodaliklar yo'lida odamning puti qizib ketadi. Bo'libmi ishqa chiqqan tushgandagi jiddiy vaqtlarda tramvayning ichi chidovsiz sisiqchilikqa to'lib ketadi. Nafrat haftasi uchun qilinayotgan tayyorlik jiddiy ilib berilayotadi. Ministerlikning barliq xizmatchi xodimlari simina qo'shib ishlayotadi. Namoyish, yig'in, harbiy parad, leksiya, shom haykal, har xil ko'rgazma buyumlari, kino, televiziya programmalari ishqilib hammasi o'rinlashtirilishi, tayyorlanishi kerak edi. Supalar tiklanib, haykallar yasilib, shuarlar uyulib, naqshlar tayyorlanib, ehvolarmi tarqitilib, saxta rasmlarmi yasilib bo'lishi lozim edi. Juliya ishlaydigan roman boshqarmasimi roman ishlashni to'xtatib, dushmanlarning yovuzliklari tasvirlangan kichik kitobchalarni ishlayotdi. Winstonmi o'zining doimiy xizmatidan boshqa har kuni nihoyat uzoq vaqt Times'ning kona sonlarini ko'rib, nutqlarda naql qilingan xabarlarni o'zgartirish, yasash bilan mashg'ul edi. Kecha bir vaqtlarda ko'chalarda nurg'un proletarlar to'p-to'p yurishganda shaharning havosi bo'lakchila qizib ketadi. Raketa bombalar texmi ko'p portlaydigan bo'lib qoldi. Ba'zida nihoyat yiroq yerlardan g'oyat zo'r portlash ovozlari anglanadi. Ammo buning nima uchun ekanligini hech kim aytib berolmaydi. Shuning bilan bu haqda ajoyib so'z cho'chaklar tarqaladi. Nafrat haftasining bosh naqshisi qilib tayyorlangan naqsha nafrat naqshisi deb ataladi. Ishlanib bo'lgan bo'lib, ekranlarda uzildirmay qo'yilayotdi. Uning ohangi, ritmimi nihoyat yovvoyilarcha qo'pol bo'lib, muzika degilimi bo'lmaydi. Xuddi qalaymaqan dumboq chalg'anga o'xshaydi. Bu naqsha yuzlagan kishilarning marshqa dastigan ovozi va to'g'lashlari bilan birlashtirilgan bo'lib, anglagan odamning tinini shurkantiradi. Proletarlar buni yoqtirib qoldi. Kechalari kishilarning buning bilan texnicha modadan qolmagan, bu faqat bir umidsiz xiyol degan naqshini u yer bu yerlarda bas-bas bilan aytayotganligini anglag'ili bo'ladi. Parsonslarning bolalari bir qo'lida targ'oq, bir qo'lda tozaliq qog'ozi tutilib, kech-kunduz mushini to'g'lab, Winstonning chidag'uvchiligini qo'ymadi. Winstonning kechalari ilgirkidan texmi oldirash bo'lib ketdi. Parsons tashkillagan fidoyilar atrati butun ko'chani nafrat haftasiga loyiq tayyorlash uchun bayroqchilarni tayyorlab, tashviqot rasmlarini choplab, o'gizlarga bayroq xodillarini tiklab yurishdi. Hatto raketa bombadan mudofialanish uchun ko'chaga sim rishatkalarni tortishdi.
Parsunuz, yalğız zəfər binasıla 400 metr uzunluqda Həsən Hüsən tayyorlaymiz, deb bu atdı. U hazırqı xoşallıqda xuddi bulu-bulğıla oxşab qalğan idi. Bu issiq havo və cismani əmgək onunğa kechqurunları kusar və aldı uçuq mayka kiyivilishqa obdalla bahane bo'lib bergan edi. U hamma yerda chepib yuratdi. Uni itiratdi, buni tartatdi, buni hardaytdi, uni mixlaytdi. Hammaylan bilan nihoyatda qizg'in yo'ldoshlik tarzda salomlashib, paranglashib yuratdi. Uning badanining har bir to'shchisidan odam chidg'usiz tarida gupildab kelib turardi. Birdilla Londonning hamma yeriga yangi bir viviska choplanib ketdi. Buningda birmu xat yo'q edi. U faqat bir Yevro Osiyolik askarning g'oyat zo'r surati bo'lib, 3-4 metr egizlikda edi. U oldiga qadam tashlayotgan qiyofatda bo'lib, mo'ng'ul chiroy, muzdek ifodasiz bo'lib, putiga nihoyat cho'q utuk kiyib olgan edi. Beliga esib olgan avtomatining cho'ngaytib ko'rsatilgan stovuli siz qaysi tarafdan qaramang, xuddi sizga chenab turgandek ko'rinadi. Bu shaharning tomlaridagi bekor yerlarning hammasiga chaplandiki, hatto xo'jakining suratidanmi ko'p bo'lib ketdi. Urushqa bak eranishib ketmaydigan proletarlarmu birdilla nihoyat asabiy vatanparvarlarga aylanib ketdi. Go'yoki bu umumiy kayfiyatga moslashayotgandek raketa bombalarmu to'la portlab, texmo ko'p odamlarning jinini olg'ili turdi. Biri Snipinindiki bir kinoxonaga tushib, kinoxonadagi necha yuz tomoshabin xarobaning ostida qoldi. Shu atrofdagi kishilar necha soatga so'zilgan dafna murosimiga qatnashdi. Bu murosim amaliyotda g'azab, nafrat bildirish yig'iniga aylanib qoldi. Yana bir bomba bolalar o'ynaydigan bir axlatxonaga tushib, necha 10 bola parcha bo'lib ketdi. Bu yerdimi namoyish bo'ldi. Namoyishchilar Goldsteinning rasmini va tomlarga chaplangan avu Mo'ng'ul chiroy askarining necha 100 parcha rasmini yirtib olib ko'ydirib etdi. Qalaymaqonchilikda nurg'un do'konlar bulang-talang'a uchirdi. İşpiyonlar simsiz bir üskine bilen raketa bombaga yo'l boshlab beribdi degan so'z cho'chaklarmi tarqaldi. Yaşangan bir jup xotinning chet elga bog'langan degan gumon bilan uyiga o't qo'yib etildi. Bu ikkilan uyda tunchiqib o'ldi. Winston va Julia Charrington apandining do'konining ustidagi hujrasiga salqindig'ili bordi. Chashqanmi qayta ko'rmadi, ammo qurut qo'ng'izlar issiqda ovib mig'ildishib ketgan edi. Biroq bu cho'ng ish emas edi. Mayli maynat yoki pokiz bo'lsin, mushu uyning o'zila jannat edi. Ular kelibla qorong'u bozordan setib olgan much parashogini uyning ham yeriga chechitdi. Ondan birdam uxlashatdi. Uyg'onganida bo'lsa, qurut qo'ng'izlarning qaytadan yig'ilishib hujumga tayyorlanganligini ko'ratdi. İyun iyida ular 6-7 qitim ko'rishdi. Winston o'zining doim orcha harig'i ichadigan odatini tashildi. U hozir nimaga muhtojdek qilmaydi. O'zimi sal samirib qolgan, o'shqidagi yorisimi xel o'ngshilib qolgan bo'lib, o'shqining sal ustidagidek kichkina yerda qo'ng'ir tatuqli qolgan edi. Uning sahardagi yutulimi to'xtab qoldi. Hozir turmushi ilgirgidek chidug'siz zerikishlik emas edi. Uningda endi ekranga qarab, chiroyini purishtirib qo'yg'usi, ovozini qo'yitib, afsonaviy tillar bilan tilg'usi kelib qolgan hayajonmi yo'qoldi. Hozir ularning xuddi o'zlarining uyidekla bir yurish uvusi bor edi. Ularga hozir aran pat-pat ko'rishib turalaydiganligi, har qitimda aran 1-2 soatlar billa bo'lalaydiganligimi eg'ir kelmaydi. Eng muhimi faqat ashu do'kon ustidagi hujra mavjud bo'lsa bo'ladi. Hujraning shu yerda bexatar mavjudligini bilib turishning o'zila shuning ichida yashaganlik bilan o'xshash edi. Bu hujra bir dunyo edi. Bu yerda tarixdagi nesli qurib ketgan hayvonlar mingib yuratdi. Winston Charrington apandimu yana bir nesli qurgan hayvon deb o'yladi. Ba'zida u palampaga chiqishdan burun Charrington apandi bilan bir necha minut paranglashib qo'yatdi. Bu bovay asosan degudek sirtqa qadam bosmaydi. Uning ustiga xaridormi yo'q deyarlik edi. Buvay mushu kichkina do'kon va tamoqini tayyorlaydigan texmo kichik oshxonasi orasida go'yo arvoh kabi yashaydi. Uning shu oshxonasidagi nurg'un narsalarning orasida Kanye nihoyat yo'g'on bir
plastinka qo'yg'uch bor edi. U Winston bilan paranglashib olganidan bekla xo'sh bo'lgandek ko'rinatdi. Uning qimmati qolmagan ashu ko'na narsalari orasidagi mo'kchaygan gavdisi, uzun burni, qalin ko'zoynigi odamga bir savdogarni emas, balki bir yig'ib saqlovchini eslatdi. U Winstonga bir xil horg'in qizg'inlik bilan hili bir farfor butulkaning eg'izini, hili bir puchilib ketgan tamaka kuldonini va o'lib ketgili uzun bo'lgan bir qiz buvoqning chechini silib qo'ygan marjon qutisini ko'rsatdi. Uni setish uchun emas, balki o'zi zo'qlanib ko'rsatib ketadi. Uning bilan paranglashish xuddi bir ko'nrab ketgan muzika qutisidan chiqqan tirngshigan ovozga quloq solgandekla ish edi. U pat-pat unutilib ketgan ba'zi naqshlarni xotirasining bir burjaklaridan tortib chiqaratdi. Ularning biri 24 dona oqqosh qushqoch to'g'riliq, yana biri agri minguzlik kala to'g'riliq, yana biri bo'lsa ko'k Robinning o'limi haqidagi naqsha edi. Har qitim Winstonga biror yangi naqshning gapini qilganda, sizni qiziqib qolarmikin deb o'ylab qoldim, deydi u kulimsirab turib. Biroq u hech qaysi naqshidan biror ikki misradan boshqasini eslay Julia va Winstonning ikkilisiga hozir qilayotgan ishning uzunga bormaydiganligi ayon edi. Ba'zida o'lim ularga xuddi ular yetayotgan mushu karvatdekla tutqili bo'ladigan bir narsadek konkret ayon bo'ladi. Ular xuddi do'zaxqa hukm qilingan bir ruh. Soat jiringlashdan burunqi eng oxirgi 5 minutida o'zi eng huzurlangan ishni qilib olay degandek, ba'zida bir-birini shundoq bir umidsizlik tuyg'uda chin quchoqlashib yetib ketadi. Shundaqdan ular yana ba'zida hech ish bo'lmaydigandek, bexatardek, hatto mangu mushundoq bo'ladigandek xom xiyollardimi bo'lib qoladi. Ishqilib ular ikkisi mushu hujurdala bo'lsa, ularga boshqa hech qanday zarar yetmaydigandek his qiladi. Bu yerga kelish xatarlik va qiyin, biroq uyning ichi bo'lsa bir panohgoh edi. Winston ashu ayna qog'oz bosqiga qarab ketganda, go'yo uning ichiga kirib ketgili bo'ladigandek, uning ichiga kirib olsa, vaqt to'xtab qoladigandek tuyg'ularga cho'mib ketadi. Ular ba'zida qochib ketishning tushlarini surishadi. Ular ta'lining mangu davomlashadiganligi, umrining oxirigacha mushu bitta yashab o'tgili bo'ladiganligini o'ylashadi. Agar kasrin o'lib ketsa, bir amallar bilan ikkalan to'y qilib olsak, yoki bo'lmasa billa o'lib olsak, yoki yo'qab ketib, qiyofatimizni o'zgartib biror zavodda ishlasak, odam bormaydigan orqa ko'chalarda uy tutib yashasak, biroq ikkilisi bu xiyollarni uxlamay tush ko'rganlik ekanligini biladi. Amaliyotda qochish mumkin emas edi. Faqat o'lib olishla mumkin ish bo'lsa-mu, ammo ikkilisining bunday o'yi yo'q edi. Ular xuddi havola bo'lsa, nafaslanishga intilib turadigan o'pkidek, mumkin bo'lsa kelgusi deydigan uqum yo'q, hozirning ichida bir kun, bir hafta bo'lsa-mu yashab olishni o'ylaydi. Ba'zida ular partiyaga qarshi isyanlarni o'ylab ketadi. Ammo tunji qadamni qandoq ilishni bilolmaydi. Hatto qarindoshlarini mavjud degandimi, ularni qandoq tepish, ularga qandoq qo'shilishmi bir mushaqqatli ish edi. Winston Juliaga o'zining O'Brayanga bo'lgan tuyg'usini, ba'zida uning yiniga kirib, "Men partiyaning dushmani, menga yordam qiling" degisi kelib ketadiganligini aytib berdi. Hayron qolarligi, bu Juliaga bir hamoqat xiyol bo'lib tuyulmadi. U kishilarning chiroyi qarabla baho beradigan bo'lg'achqa, Winstonning O'Brayенning ko'zidagi shundoqla chaqnab o'tgan nurga asosan uningga ishonishi Juliaga tabiiy tuyuldi. Texi Julia yana hammalarning partiyaga o'chligiga, agar bexatar bo'lsa, fursat tepib qoida qonunlarga xiloflik qilg'usi borligiga ishonadiganligini aytdi. Lekin u partiyaga qarshi tashkillangan bir harakatning mavjudligi va mavjud bo'laoladiganligiga ishonmaydi. Uningcha, Goldstein va uning sirliq armiyasi haqidagi gaplar partiyani xalqni ishontirish uchun o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on ig'vo edi. Partiyaning sonsiz namoyishlarida Julianing o'zimi ismini bilmaydigan ashu jinoyatchi deyilganlarga o'lim jazosi bersin deb eng yuqori ovozda
karni yırtılğudek to'laydiganlardan biri bo'lsa-mu, ularning shu jinoyatni sodir qilganligiga qilchimi ishonmaydi. Uch sud ichilganda u Yoshlar ittifoqining biror sho'ba atritiga kiribla, ular bilan billa atgandan kechgacha sud sahnasini qo'rshab, "Xoinlarga o'lim" deb jinning barcha vaqiraytdi. Atganlik nafrat faoliyatida bo'lsa, u Goldsteinni hammadan bakrak tillaydiganlardan edi. Vaholanki, u Goldstein va yoki uning ideyasi haqida qilchilik bir narsa bilmaydi. U inqilobdan keyin tug'ilgan bo'lg'achqa 50-60 yillardagi ideyaviy kurashlarni bilmaydi. Bundaq mustaqil bir siyosiy harakat uning tasavvuriga sig'maydi. Uningcha, har qanday ahvolda partiya yengilmaydi. Partiyaning tangdishi yo'q edi. U mangu mushundaq mavjudligini davomlashtiradi. Siz faqat qarshilig'ingizni ba'zi qoidalarga yoshirincha xiloflik qilish yoki odam o'ldirish va yoki biror yerni portlatib o'tish degandek ushshaq ishlar bilanla ifodalaydingiz. Shundoq qilib, bu qitimliq kitob o'qishimiz mushargich bo'ldi. Kelar qitim ko'rishaylik, xayr xo'sh, Allohga omonat. A'zo bo'lishni unutmang.